Xo'p, bizada endi partiyasi bo'lyapti. Verb ing bilan to infinitivda. Birinchi qoida bo'yicha start boshlash, begin bu ham boshlash, continue davom ettirish, intent xohlash yoki bir narsani niyat qilish, bother xalaqit berish so'zlaridan keyin biz xohlasak verb ing, xohlasak to infinitivda qo'ysak bo'lar ekan. Tarjimasi ham mana hech narsa o'zgarmas ekan. Aytsak bo'ladi mana he began speaking. U gapirishni boshladi. Yo'qmasam he began to speak. U gapirishni boshladi. Tarjimasi umuman farqi yo'q. Mana 1 2 3 4 5 ta so'zdan keyin xohlaylar. Verb ing xohlaylar to qo'ysanglar bo'lar ekan. Lekin degan joyi bor. Hop, yana misol ko'rib qo'yaylik. Don't bother helping them. Ularga yordam berishga o'zingni buzayotma, o'zingga xalaqit berayotma. Yo bo'lmasam don't bother to help them. Ularga yordam berishga o'zingni buzayotma. Tarjimasi bilan bir xil chiqyapti. Botherni orqasidan xohlaylar verb ing, xohlaylar to infinitive kelaverar ekan. Lekin degan joyi bor bizada continuous shakllarida present continuous, past continuous, present perfect continuous, past perfect continuous va hokazo. Continuous verb ing ni o'zi continuous ma'nosida kelayotgan zamonlarda ishlatayotgan paytda it's better to use to infinitive. Ya'ni to infinitive ni ishlatganimiz yaxshi ekan. Misol aytadigan bo'lsak, it's starting raining. Yomg'ir yog'ishni boshlayapti deb aytmoqchi bo'lib, xato ma'no yo'qsa grammatik jihatdan xato qilib qo'yganmiz. It's starting raining. O'shaning o'rniga it's starting to rain deb gapirsanglar, ancha udobni ham yaxshiroq ham chiqadi. Misol uchun starting raining bo'lsa, ikkita verb ing g'alatiroq ma'no chiqarib qolar ekan. Xo'sh, shaxs bizga davom bo'lyapti. Ikkinchi qoida. Like, love va hate fe'llari ham xuddi o'shanday, bo'yniki 5 ta fe'limizga o'xshash, ham verb ing ham to infinitive o'ziga olar ekan. Faqat degan joy bor. Like bilan love mana shu hate bilan islatganlaringiz salgina ma'no qochadi. Ko'ramiz mana. I like cleaning my house. Ya'ni menga yoqadi uyimni yig'ishtirish. Bunisi bo'lsa I like to clean my house once a week. Men o'zimni uyimni haftaga bir marta yig'ishtirishni yaxshi ko'raman deyapmiz. Endi bir qaraganingizda sizlarga ma'nosi sal bir xil bo'lishi mumkin, o'zgarish sezmasliklaringiz mumkin. Uni bir xil, katta ehtimol bilan bir xil, lekin bitta farqi bo'ladi. Verb ing bilan gapirgan paytlaringiz o'sha ishni qilishni o'zi menga yoqadi, sevaman yoki nafratlanaman o'sha ishni qilishni, bu tabiatdan. Menga shu narsa yoqadi, chindan ham, chin ko'ngildan. Bunisi bo'lsa, o'sha to bilan gapirayotgan paytlaringiz yoqishi ham, yoqmay qolishi ham mumkin. 100% bilmaymiz aniqini. Bu kak ma'nosi want bilan bir xil. I like to clean my house once a week deydigan bo'lsa, men o'sha nima deydi, uyimni haftada bir tozalashni xohlayman ma'nosi chiqib qoladi-da. Bu darajada yoqishni ham, yoqmasligini ham bilmaymiz. Shuning uchun speakinglarda, writinglarda like, love, hate ni ishlatmoqchi bo'lsanglar, verb ing o'zi bilan gapirgan yaxshiroq chiqargan. To qo'ysak ham xato emas, lekin verb ing qo'yish katta ehtimol bilan maslahat beriladi. I like running, I like waking up in the morning, I like reading books va hokazo hokazo. To qo'ysak ham xato emas. Keyingisi bo'lyapti bizda prefer ham xuddi shularning kasb hisoblanadi. Buni ham orqasidan ham verb ing ham to qo'ysanglar bo'ladi. Faqatgina bitta ikkita qoidalari bor buni. Ha, aytaylik mana. Birinchi qoidasi nounga nisbatan ishlatilgan payti. Prefer o'zi ustun ko'rish degani, afzal ko'rish. Prefer noun to noun. Bu holatda mana bu nounni ustun ko'raman, bunisiga qaraganda bo'ladi. To bizga tarjimasi ga qaraganda ma'nosini beryapti. Misoliga ko'raylik mana. I prefer coffee to tea bo'lyapti. Men koffeni ustun ko'raman, choyga qaraganda bo'lyapti. Ikkinchisi verb ing bilan endi ko'ryapmiz. Mana bu qoidakilar verb ing bilan ishlatilishi prefer verb ing to verb ing bo'ladi. Mana men bu harakatni qilishni bunisiga qaraganda yaxshi ko'raman, ustun ko'raman deyapmiz. I prefer dancing to singing. Men raqsga tushishni qo'shiq aytishga qaraganda ustun ko'raman bo'lib chiqyapti. Men bu birinchi harakatni bunisiga qaraganda yaxshi ko'raman, ustun ko'raman bo'lyapti. Va oxirgisi to infinitive ni o'zi ishlatilishi vaqti prefer verb ing bo'lsa, vaqti prefer to bo'lyapti. Prefer to bilan verb rather than verb bo'lib kelar ekan. Aytaylik, I prefer to read rather than write. Men o'qishni afzal ko'raman, yozishga qaraganda bo'lib chiqyapti. Prefer bo'yicha. Buni endi tarjimasi bir xil bo'lib chiqaveradi. Verb ing qilsanglar ham, to qilsanglar ham faqatgina strukturaga qarasizlar. Verb ing o'rtada to verb ing bo'lyapti. Bunisi bo'lsa verb ing prefer to verb rather than verb bo'lib chiqar ekan. Infinitive bizga oxirgi qoidasi bo'lyapti. Mana would bilan keladigan har xil shakllarimiz bor ekan. Would like, would love, would hate, would prefer, would rather va would mind. Birinchi bo'lib mana bu ikkala situatsiyamiz tarjimasi want bilan bir xil chiqadi, ya'ni xohlash. I would like desanglar ham xohlayman bo'ladi, I would love desanglar ham xohlayman bo'ladi.
Keyingisi would hate bo'ladigan bo'lsa, men bu to'rttalasini e'tibor bersanglar, imaginative deb yozib qo'ydim, chunki bular tasavvuriy holatlarga nisbatan ishlatiladi. I would hate desanglar, yomon ko'rgan bo'lardim, qanaqadir tasavvuriy holatda. I would prefer ustun ko'rgan bo'lardim bo'lyapti. I would rather bo'ladigan bo'lsa, bitta narsani bilsa ham ustun ko'rgan bo'lardim bo'lyapti. Keyingisi I would mind bo'lsa, o'sha narsaga qarshi chiqardim. I wouldn't mind bo'lsa, qarshi bo'lmasdan tarjimalarini berar ekan. Endi degan joyi bu, mana bu to'rtalasi bilan orqasidan to infinitive kelish kerak ekan. Bular ikkalasining orqasidan would rather dan keyin verb 1, would mind dan keyin verb ing kelishi kerak ekan. Would prefer ga nima gap tuzmadik hozir? Prefer ga tuzmay ketibmiz, ha? Mayli, o'zlar so'z olasiz. Yaxshi, misollarga qaraymiz endi. I would like to go home. Men uyga borishni xohlayman. Would like ning orqasidan to ishlatilyapti. I would love to go home. Bunisini ham tarjimasi bir xil. Men uyga borishni xohlayman bo'lyapti. Keyingisi I would hate to fall if I were skating. Mana imagination holati tasavvur qilib ko'ryapmiz. Agar skate tushayotgan bo'lsangizda, yiqilib tushishni juda ham yomon ko'rgan bo'lardim. Keyingisi I would rather have my friends over bo'lyapti. Ya'ni men do'stlarimni chaqirgan, have friends over bo'lsa, uyga chaqirish bo'ladi. Do'stlarimni uyga chaqirgan bo'lardim, o'sha narsani ustun ko'rardim bo'lyapti. Would you mind if I use your phone bo'lyapti. Qarshi chiqasizmi agar men siz telefoningizni ishlatsam savol so'rasa, I wouldn't mind lending my stuff bo'lyapti. Men qarshi chiqmayman, narsalarimni berib turishga. I wouldn't mind plus verb ing qoidadagidek tushyapti. Endi bu yaxshi qoida bo'lib, bitta eslatma berib ketdim bu o'quvchilarimga ham. Bizga not bilan gapirmoqchi bo'lsanglar, ya'ni minusda qo'ymoqchi bo'lsanglar, to infinitive to the verb ing bo'ladimi yoki verb birda gapirmoqchi bo'lsanglar, oraga don't kirmaydi, bizga not yordam beradi. Not by, not to go, not being bo'lib tarjima chiqar ekan. Qaraymiz. Xo'p, I would rather not buy that car. Men o'sha mashinani olmagan bo'lardim. Not buy that car. Don't buy emas. I would rather not buy that car bo'lyapti. Keyingisi I would like not to go home. Men uyga bormagan bo'lardim. I would like don't go home emas. I would like not to go home yoki I would like to not go home bo'lishi ham mumkin. Keyingisi I wouldn't mind not being disturbed. Men qarshi chiqmagan bo'lardim. Not being disturbed bo'lsa, bizga o'sha xalaqit berilmaslikka qarshi chiqmagan bo'lardi. Xalaqit bermaydi ma'nosida bo'ladi. Bunisida ham don't being emas, not being disturbed tarjimasida